Bu kimdan so'rab? Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Kimdan so'rab biz? Biz deyishdi, bizdimi aka? Yo, bizni joyida biz so'rab buziladimi yo so'ramay buzaverasizlar? Biz deyishdi-ku. Ya kim aytdi? Qaysi biri aytdi? Ana shu ustalardan bittalar aytdi, şey biz bering deyishdi, keyin bizlar. Ha, biz desa buzaverasiz. Meni joyim-ku bu. Qanaqa bo'ladi? Ha, qanday biz degan? Ha, biz desa buzaverasiz. Ha, biz desa biz deyman. Ha, to'xtating, bo'lmaydi. Buzish to'xtating вообще. Kim so'raladimi? Yo, so'ramay buzaverasiz. Aytdi-ku, men qaydan bilaman siznikiligini? Biz ham birinchi. Ha, meni joyim-ku bu o'zi. Qanaqa bo'ladi bu? To'g'irlab qo'ying, bilmayman man. Men qaydan Shi. bilaman? O'yle to'g'irlab qo'ying, man bilmayman. Ne aytdi-ku ular ya? Mana shunaqa so'ramay buzaverishadi bular. Ko'rgan videoyini prank edi, Bilohom bilan rol o'ynadim. Qalay? Zo'r. Mana shunaqa rollarni o'ynab turamiz. Yaxshi, davomli bo'lsin.